Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qayerdasiz? Ko'chadaman, tinchlikmi? Pul tashib bersam, bozorlik qilib turaverasizmi? Faqat shoshilinchda-da. Nimaga? Sizlar tomonda yashaydigan ustozim betob ekanlar. Shu ko'rib qo'ymoqchi edim. Ishim bitirib boraman o'zim. Bo'ldi, tasha. Xo'p, opa, hozir tashib boraman. Rahmat. Ha, bo'pti. Siz aytgan dori 450 ming aka. Yo'q-ey. Beraymi seni? Keyinroq olarman. Mayli, rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Tushdimi, opa? Ha, 1,5 million tushdi. Sizga ro'yxat tashab qo'ydim. Qimmatroq bo'lsa ham faqat yaxshisidan oling. Hurmatli insonlar-da. Bo'ldi, xotiraman. Ha, keyin Nima keyin? Yo'q, mayli, men senga telefon qilaman, xo'p? Aha, xo'p, rahmat. $951 ming so'm bo'pti, opa. To'g'rimi? Hammasini hisobladingizmi? Albatta, bizda doim xalq uchun aksiyalarimiz bor. Yana bir narsa kerakmi? Siz aytgan dori 450 ming aka. Yo'q, rahmat. Bo'ldimi, opa, qayerdasiz? Sergelidagi Aylin supermarketdaman. Aytgan hamma narsani oldim. Pul yetdimi ish qilib? Ha, yetdi. Aha, xo'p, boryapman. Ovoq qo'ymadimmi, opa? Ha, yo'q. Ma, qolgani. Ha, yo'q, o'zida qolaversin. Ushla pulingni. Qolaversin, o'tiring. Ustozingnikiga ketavermading. Men o'zim yetib olardim. Ha, ustozimsiz? Sizni ko'rgan kechatuvdim. Yaramas, men san qanaqa ustozingman? Ha, yurishi ham, gapirishi ham o'zi o'rgatgansiz, esingizda yo'qmi? Onamiz erta kunda o'tib ketganlarida o'rnlariga onalik qilgansiz. Yelkangizda olib ishlab yurardingiz, esingizdami? Sen ham birpasda katta odam bo'lding. Ha. Bu yangi Cobalt kaliti. 8-martga sizga sovg'a. Hazillashma. Rostdan? Bolaligimizda nima desam aytganimni qilardingiz. Endi navbat meniki. Nima kerak bo'lsa so'rang, iltimos. Onamga qila olmaganimni bitta jigarimga qilsam deyman. Oling. Rahmat. Bayramingiz muborak bo'lsin. Ha, lekin pravo olib berolmayman, aytib qo'yay. Olib berasan, o'zing o'rgatasan haydashni.